Assalomu alaykum, birodarlar. Biz sizlar uchun eng arzon ko'ylaklarimizni bir boshdan ko'rsatishni boshlaymiz. Yangi fasonlarni so'raganlar uchun yangi fasonlarimiz hozir shunday o'tib manekenda ko'rsatib yuboraman. Mana, har xillari bor. Beli qisiq deganlar uchun beli qisiq, shu oddiy deganlar uchun oddiylari bor. Narx navolar 49 mingdan, oldilari tugmali, kaltagina fason. Xilma-xil xillardan bor. Kimga qiziq bo'lsa, beli qisiqdan desalar ham beli qisiq, narxi o'zgarmaydi. Xohlagandan доставка qilib beraveramiz. Bitta yechsalar buni ham beli kengayadi. Размер lari 48 dan 52 gacha tushaveradi. Xibala buni narxini aytdik, 49 mingdan оптом ga, donaga narx o'zgaradi. 65 mingdan pachkaga xibalarimiz, qo'li va tepasida varaqlari bor. Расцветка lar har xil bo'ladi. Hozircha 4 xil расцветка da va boshqa расцветка lar chiqyapti. Telegram gruppamiz описание da va Telegram комментария sida bo'ladi. YouTube'da buni toshli so'raganlar uchun oldida toshlari bor, Swarovski. Bu размер bular 54 gacha tushadi bular размер i. Bunga qiziq bo'lsa, bular narxini 95 ming qilib beramiz. Ha, buni nimasini ko'rsataylik? Yupqagina materiali. Materiali mana. Pumbaxt. Materiali juda yupqa. Bu ko'rinishidan qalinga o'xshaydi, мрамор ga o'xshaydi, lekin pumbaxt bo'lgani uchun yupqagina. Bular 95 mingdan toshlilar. Kimga qiziq bo'lsa, Telegram gruppamizga o'tasizlar. Доставка lar g'iz-g'iz qilib yetkazib beramiz. Har xil narsalar bor. Qo'ni qo'shni сосед ni narsalaridan ham bor. Доставка qilib beraveramiz. Bemalol qiziqqanlar bo'lsa, Telegramga o'tib заказ turaverasizlar. Sog' bo'linglar. Olmang. Pulni bergay olmang.